Navbatdagi lavhamiz ham haydovchilar bilan bog'liq. Buxoroda Tiko haydovchisi yo'l patrul xizmati xodimini avtomobil kapotida sudrab ketdi. Xo'sh, nima uchun haydovchi yo'l patrul xizmati inspektori hayotiga xavf soluvchi bunday harakatni amalga oshirdi? Buxorolik muxbirimiz Nafisa Xolmominova bu haqda so'z yuritadi. Buxoro viloyati Vobkent tumanidagi haydovchi uni to'xtatmoqchi bo'lgan yo'l patrul xodimini mashinasining kapoti ustida sayr qildirdi. Sarlavhasidagi video ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Ushbu videodagi holat joriy yilning 29-yanvar kuni sodir bo'lgan. Haydovchining bunday qo'pol xatti-harakati uni sud kursisiga o'tkazdi. Ma'lum bo'lishicha, tanishining Tiko rusumli avtomashinasini boshqarib yurgan haydovchi svetoforning qizil chirog'ida to'xtamay harakatlangan qoida buzar, haydovchini ko'rgan va uni to'xtatmoqchi bo'lgan yo'l patrul xizmat inspektorining to'xtash ishorasiga bo'ysunmagan haydovchi xodimga juda yaqin masofaga qadar mashinani boshqargan. Yo'l chetiga qochishga ulgurmagan xodim avtomashina kapoti ustiga chiqib qolgan. Haydovchi esa harakatlanishda davom etib, qisqa vaqt davomida inspektorni transport vositasi kapoti ustida olib yurib, so'ngra to'xtatgan. Men hujjatsiz avtomashinani boshqarganim sababli mashinani jarima maydoniga qo'yishlardan qo'rqib, mashinani boshqarishni davom ettirdim. Boshqa yoshlarga ham iltimos qilamanki, bunaqa xatoni qilmasliklarini so'rayman. Amaldagi yo'l harakat qoidalarining 31-bandini, ya'ni svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'iga harakatlanib kelgan Tiko rusumli avtomashina haydovchisiga to'xtash ishorasini berganimda, haydovchi mening qonuniy talabimga bajarmasdan mening ustimga avtotransport vositasini haydab ketdi. Men qochishga ulgurmadim va avtomashina kapotiga ilinib qoldim. Shundan so'ng haydovchi meni 50-60 metrlar chamasiga sudrab ketdi. Avtomashina to'xtatilgandan keyin haydovchiga qonuniy chora ko'rib, avtomashinani vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga eltib qo'ydim. Davlat xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmay, boz ustiga hayot uchun xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan jamoat joyida o'zini ko'rsatmoqchi bo'lgan haydovchiga nisbatan qonun ham o'z kuchini ko'rsatdi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-44 moddasining 1-chi qismi, 135 moddasining 2-chi qismi, 183 moddasi va 194 moddasining 1-chi qismida nazarda tutilgan buzilliklarni sodir qilgan deb topilsa, Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 134-moddasiga asosan uzr kesib, 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi qo'llanilsin.